Anbiyo surasi. Rahmon va Rahim Allohning ismi bilan. Odamlarga hisob kuni yaqinlashdi. Ular esa g'aflatda yuz o'girmoqda. Rabbidan kelgan ochiq bayon etilgan har bir zikrni, eslatmani faqat o'yin qilib tinglaydilar. Ularning qalblari beparvo, zulm qilganlar o'zaro yashirin suhbat qildilar. U ham sizga o'xshagan bashar, ya'ni oddiy odam emasmi? Ko'ra bila turib, sehrga ishonasizmi? dedi. Osmon u yerdagi har bir so'z Rabbimga ma'lum. U Sami va Alim, eshituvchi, bilguvchi. Aksincha, ular dedilar: alg'ov dalg'ov tushlar bu. Yo'q, uni o'zi uydirgan. Yo'q, u shoir. O'tmishdagilarga yuborilgani kabi oyat ishoratlar keltirsin qani. O'tmishda shahar qishloqlarning hech biri iymon keltirmagan edi. Biz barchasini halok etdik. Endi bular iymonga kelarmidi? Biz sendan oldin ham faqat rijollarga, ya'ni oddiy xalq orasidan biror kishiga vahiy qilib, rasul o'laroq yuborganmiz. Zikr ahlidan so'rang agar bilmasangiz. Biz ularni taom yemaydigan vujudlar ham qilmadik. Ular abadiy ham yashamadilar. So'ngra ularga bergan va'damizni ro'yobga chiqardik. Istaganimizga najot berdik. Haddan oshguvchi musriflarni esa halok qildik. Sizlarga esa bir kitob nozil qildik. Unda sizning zikringiz bor. Aql ishlatmaysizmi? Qanchadan qancha zolim shahar qishloqlarni halok qildik va ulardan keyin boshqa qavm yaratdik. Bizning jazoimizni his etganlarida u yerdan qochmoqchi bo'lishardi. Qochmang, qayting o'sha maishat qilib o'tgan maskanlaringizga, hali so'roqqa tutilasiz, dedilar. Holimizga voy, biz nohaqlik qilgan ekanmiz. Ularni xuddi o'rilgan ekindek, kuldek sovurib bo'lgunimizcha mana shunaqa yolvorib qolaverishdi. Biz samo va yerni hamda ikkisi orasidagini ma'nosiz, maqsadsiz, ya'ni o'yin uchun yaratmadik. Agar o'yin istaganimizda o'z huzurimizdan topgan bo'lardik o'yinni. Mabodo bunday qilmoqchi bo'lsak, aksincha biz botil ustiga haqni tashlaymiz. Botilni yakson etadi. Qarabsanki botil chekinadi. Ammo sizlar Allohga nisbat etgan sifatlar bois holingizga voy. Osmonlar va yerdagi barcha narsa uning huzuridagilar unga qullik, xizmat qilishdan kibrlanmaydilar ham, charchamaydilar ham. Ular kecha-yu kunduz uni poklab ulug'laydilar. Aslo to'xtamaydilar. Yo'qsa ular tiriltirib yerdan chiqaradigan ilohlar tutdilarmi? Mabodo osmon u yerda Allohdan o'zga ilohlar bo'lganida, ikkisi ham vayron bo'lardi. Izdan chiqardi. Arshning egasi ular bergan sifatlardan pok va oliydir. Uning ishidan so'roqqa tutilmaydi. Ular o'z ishlaridan so'roq qilinadi. Yo'qsa undan o'zga ilohlar tutdilarmi? Sen ayt, keltiring dalilingizni.
mana men bilan birga bo'lganlarning hamda mendan oldingilarning zikri. Lekin ularning ko'pi haqni bilmay turib yuz o'giradi. Sendan oldin qachon rasul yuborgan bo'lsak, barchasiga shunday vahiy qildik. Mendan o'zga iloh yo'q, yolg'iz menga qullik, xizmat qiling. Rahmon farzand tutdi dedilar. Yo'q. U bundan pok va oliydir. Yo'q. Ular mukarram qullar xolos. Ular o'z so'zini uning so'zidan muqaddam qilmaslar va uning buyrug'iga bo'ysunadilar. Ularning oshkor va yashirin barcha amallari unga ma'lum. Ular hech kimni shafaat qila olmaydilar. Faqat uning o'zi rozi bo'lganlar mustasno. Ular undan qo'rqib titraydilar. Ulardan kimda kim men ham undan o'zga ilohman desa, ana o'shani jahannam bilan jazolaymiz. Zolimlarni ana shunday jazolaymiz. Kofir bo'lganlar ko'rmadilarmi? Osmonlar va yer tutash edi. Biz ikkisini ayirdik. Har bir jonzotni suv bilan tirik qilib qo'ydik. Hali ham ishonmaydilarmi? Ular silkinmasligi uchun yerda baland tog'lar o'rnatdik. Yo'lini topishlari uchun unda keng yo'llar qilib qo'ydik. Osmonni himoyalangan shift qildik. Ular esa hali ham uning oyatlaridan yuz o'giradilar. Kechani, kunduzni, quyoshni va oyni yaratgan uning o'zidir. Har biri falakda, ya'ni o'z orbitasida suzib boradi. Sendan oldin hech bir basharga abadiy hayot bermaganmiz. Senga ham o'lim yetar ekan, ular abadiy qolarmidi? Har bir jon o'limni totgay. Biz sizlarni imtihon qilish uchun yomonlik va yaxshilik bilan sinovga, fitnaga tutamiz. Oxir oqibat bizga qaytarilasiz. Kofirlar seni ko'rganida seni faqat masxara qilishadi. Sizlarning ilohlaringiz haqida gapirayotgan odam shumi? O'zlari esa Rahmonning eslatmasiga kofir bo'lmoqdalar. Inson shoshqaloq yaralgan. Sizlarga oyatlarimni ko'rsataman. Meni shoshirishga urinmang. Ular dedilar, bu va'da qachon ekan agar rost bo'lsa? Kofir bo'lganlar bilsa edi, hali yuzlaridan va orqalaridan olovni daf etishga qodir bo'la olmaydilar va ularga yordam ham berilmaydi. Aksincha, u to'satdan keladi. Ularni dahshatga soladi va ular uni qaytara olmaydi. Ularga muhlat ham berilmaydi. Sendan oldin ham rasullarning ustidan kulishgan. Ammo masxara qiluvchilarning kulgani o'z boshlariga kelishi haq bo'ldi. Sen ayt, kechasi va kunduzi sizni Rahmondan kim himoya qiladi? Yo'q. Ular Rabbining eslatmasidan yuz o'girmoqdalar. Yo'qsa bizdan o'zga himoya qila oladigan ilohlari bor ekanmi? Ular o'zlariga ham yordam bera olmaydi. Ularga bizdan ham himoya ta'min etilmaydi. Biz ana ularni va ularning ota-bobolarini foydalantirdik. Hatto umrlari uzoq tuyuldi. Axir ko'rmaydilarmi? Biz yerni bir chetidan toraytirib kelmoqdamiz. Yoki ular g'olib chiqar ekanmi? Sen ayt,
men sizlarni faqat ushbu vahiy bilan ogoh etaman. Ogoh etilganda da'vatni faqat gunglar eshitmaydi. Agar Rabbining azobidan bir qismi yetsa, ular deydi: holimizga voy, nohaq bo'lgan ekanmiz. Qiyomat kuni uchun adolat tarozisini quramiz. Hech bir jonga nohaqlik qilinmaydi. Agarchi zig'ircha bo'lsa ham keltiramiz. Hisob qilish uchun biz o'zimiz kifoyamiz. Biz Musa va Harunga Furqonni, haq va botilni ayiruvchi o'lchovni, taqvo egalari uchun ziyo va o'git, eslatmani berdik. Ular Rabbidan g'oyibona qo'rqadilar va qiyomat soatidan qo'rqib titraydilar. Bu ham biz nozil qilgan muborak bir o'gitdir. Buni inkor etasizmi? Biz oldinroq Ibrohimga rushd, ya'ni to'g'rilik berdik. Biz uni bilib turardik. Mana u otasiga va qavmiga dedi: sizlar sig'inayotgan, ya'ni e'tikof tutib bog'lanayotgan bu timsollar nima? Ular dedilar: ota-bobolarimiz ularga sig'inar edi. Ulardan shunday ko'rganmiz. U dedi: rosti, siz ham ota-bobolaringiz ham ochiqchasiga adashuvda bo'lgansiz. Ular dedilar: bizga haqiqatni keltirdingmi yoki o'yin qilyapsanmi? U dedi: yo'q. Rabbingiz osmonlar va yerning Rabbidir. Men bunga guvoh bo'lgan biriman. Allohga qasamki, sizlar ketgach men but sanamlaringizga tuzoq quraman. Ularni parcha-parcha qildi. Balki qaytarlar deya eng kattalarini qoldirdi. Ular dedilar: ilohlarimizga kim bunday qildi? Kim qilsa ham ulkan zulm, nohaqlik qilibdi. Ibrohim degan bir yigit bor edi. Ular haqida gapirib eslatib yurganini eshitgandik. Dedilar: uni keltiring, odamlar o'z ko'zi bilan ko'rib guvoh bo'lishsin. Dedilar: ilohlarimizga qarshi buni qilgan senmisan ey Ibrohim? U dedi: yo'q, aksincha bu ishni qilgan eng kattalari. O'zlaridan so'rang agar gapirsalar. Ular qaytib o'z oralarida dedilar: aslida sizlar nohaqsiz. So'ng yana eski boshlariga qaytdilar. Bular gapira olmasligini bilasan-ku. U dedi: Allohdan o'zga sizga na foyda, na zarar bera olmaydigan narsalarga qullik, xizmat qilasizmi? Sizga ham tupurdim. Allohdan o'zga o'sha sig'inayotganlaringizga ham tupurdim. Hech aql ishlatmaysizmi? Ular dedilar: uni o'tda yoqing. Agar biror nima qilmoqchi bo'lsangiz, ilohlaringizga yordam bering. Biz dedik: ey olov, Ibrohimga salqin bo'l. Ibrohimga salom, omonlik bo'lsin. Unga qarshi makr, tuzoq qurmoqchi bo'ldilar. Biz esa ularning o'zlarini boy beruvchi qildik. Biz unga najot berdik. Lutni ham olamlar uchun barakotli qilganimiz yerga keltirdik. Unga Ishoqni va Yaqubni berdik. Barchasini solihlar qildik. Biz ularni o'z amrimiz ila to'g'ri yo'lga boshlaguvchi peshvolar qildik va ularga yaxshi ishlar qilishni, salotni qoyim etishni, ya'ni to'g'ri yo'lga ergashishni va zakotni ado etishni, ya'ni uni pokiza saqlashni vahiy etdik.
ular yolg'iz bizga qullik, xizmat qilar edilar. Lutga ham hukm va ilm berdik. Nopoklik qilgan shahardan najot berdik. Ular yomonlik qavmi, fosiqlar to'dasi edilar. Biz uni o'z rahmatimizga dohil ayladik. Zero u solihlardan edi. Nuhni ham mana u oldinroq nido qilgan edi. Biz uning nidosini qabul ayladik. Uni va ahlini ulug' g'amdan xalos etdik. Oyatlarimizni yolg'on sanagan qavmga qarshi nusrat berdik unga. Ular yomonlik qavmi edi. Biz ularning hammasini suvda g'arq etdik. Davudga ham, Sulaymonga ham mana qavmning qo'ylari yoyilgan ekin haqida hukm qilayotirlar. Biz ularning hukmlariga guvoh edik. Biz uni Sulaymonga fahm ettirdik. Har biriga hukm va ilm berdik. Davud bilan birga tasbih etsin deya tayr, ya'ni qushlar bilan birga tog'larni unga bo'ysundirdik. Bularning barchasini qilgan biz edik. Unga zirh yasash ilmini berdik, toki sizlar urushning shiddatidan himoyalana olgaysiz. Ammo siz shukrini ado etayapsizmi? Bo'ronday esgan shamolni Sulaymonning amriga berdik. Uning buyrug'i bilan biz barakot yoygan joyga oqib borardi. Biz barcha narsani bilamiz. Uning uchun dengizga sho'ng'iydigan va yana boshqa ishlarni ham qiladigan shaytonlarni uning amriga bo'ysundirdik. Ularni yaqindan ta'qib etdik. Ular ustidan qattiq nazorat o'rnatdik. Ayyubga ham mana u Rabbiga nido qildi. Menga musibat tegdi. Sen rahmdillarning rahmdilisan. Biz uning duosini qabul ayladik. Unga yetgan zararni ketkazdik. Tarafimizdan rahmat o'laroq hamda qullik, xizmat qilguvchilar uchun o'git o'laroq unga ahlini va ular bilan birga yana bir mislini berdik. Ismoilga, Idrisga va Zulkifilga ham har biri sabr qilguvchilardan edi. Ularni o'z rahmatimizga dohil ayladik. Haqiqatan ular solihlardan edi. Zunnunga ham mana u g'azablandi va ketdi. Bizni aslo qodir emas deya gumon etdi. Zulmatlar ichida nido qildi. Sendan o'zga iloh yo'q. Sen pok va oliysan. Men nohaq ekanman. Biz undan qabul ayladik. Uni g'amdan qutqardik. Mo'minlarni ana shunday qutqaramiz. Zakariyaga ham mana u Rabbiga nido qildi. Ey Rabbim, meni yolg'iz qoldirma. Vorislarning eng yaxshisi o'zingsan. Biz undan qabul ayladik. Unga Yahyoni berdik. Juftini ham uning uchun isloh qildik. Haqiqatan ular yaxshi ishlarga oshiquvchilar edi. Bizga qo'rquv va umid ila duo qilguvchi va bizni hurmat qilguvchilar, ya'ni ko'rmay turib qo'rquvchilar edi. Iffatini saqlagan o'sha ayolni ham biz unga o'z ruhimizdan ufladik. Uni hamda o'g'lini olamlar uchun oyat, dalil qildik. Mana shu sizning yagona ummatingiz. Sizning Rabbingiz menman. Yolg'iz menga xizmat, qullik qiling. Ular o'z ishlarida parchalarga bo'lindilar. Barchasi hali bizga qaytariladi.
kimki iymon keltirib solih amal qilsa, uning sa'y harakatiga nohaqlik qilinmaydi. Biz uni yozib boramiz. Biz halok etgan shaharga haromdir. Zero ular qaytmaslar. Toki talon-taroj va buzg'unchi kuch markazlari, ya'ni Yajuj va Majuj yo'li ochilib, har tepalikdan oqib kela boshlaganida qilingan haq va'da yaqinlatiladi va kofir bo'lganlarning ko'zlari bundan qotib qoladi. Holimizga voy, biz bundan g'aflatda edik. Aksincha biz zolimlar, nohaqlar ekanmiz. Siz o'zingiz ham Allohdan o'zga qullik, xizmat qilayotganlaringiz ham jahannamning o'tini unga kirasiz endi. Agar anavilar haqiqiy ilohlar bo'lganida kirmas edi u yoqqa, lekin har biri unda abadiy qoladi. Ular uchun u yerda faqat chinqiriq va ingrashlar bor. Ular boshqa narsa eshitmaydilar u yerda. Bizdan o'zlari haqida avvalroq yaxshilik hozir qilingan kishilar, ana o'shalar undan uzoqlashtiriladi. Ular uning chirsillashini eshitmaydilar. Ko'ngillari nimani tusasa, ular uning ichida doimiy qoladilar. Ular eng katta qo'rquvdan mahzun bo'lmaydi. Ularni malaklar shunday kutib olishadi. Sizlarga va'da qilingan kun mana shu kundir. U kunda biz samoni o'rab yig'amiz, bamisoli yozish bitiklari kabi. İlk yaratishni qanday boshlagan bo'lsak, uni yana takrorlaymiz. Bu zimmamizga olgan va'damiz va biz uni mutlaqo ro'yobga chiqaramiz. Biz Zaburda zikrdan keyin shunday deb yozganmiz: yer yuziga solih qullarim voris bo'ladilar. Bunda xizmat, qullik qiluvchilar uchun yetarli ibrat bor. Seni faqatgina olamlarga rahmat o'laroq yubordik. Sen ayt, menga vahiy qilindiki, sizlarning ilohingiz yagona ilohdir. Taslim bo'ldingizmi? Musulmon bo'ldingizmi? Agar yuz o'girsalar ayt, men barchangizga birday ochiq yetkazdim. Endi sizga qilingan va'da uzoqmi, yaqinmi, buni bilmayman. Haqiqatan u so'zning oshkorini ham biladi, sizning yashirganingizni ham biladi. Bu siz uchun fitnami, ya'ni sinovmi, yashab turishingiz uchun bir muhlatmi, menga noma'lum, dedi. Ey Rabbim, o'zing haq ila hukm etgin. Rabbimiz Rahmondir, yaratib rizq bergan va to'g'ri yo'lni o'rgatgan. Musta'ondir. Sizlar nisbat etgan sifatlardan sig'inish yolg'iz ungadir. Haj surasi. Rahmon va Rahim Allohning ismi bilan. Ey odamlar, Rabbingizga taqvo qiling. Haqiqatan qiyomat soatining silkinishi ulkan narsa. Uni ko'rganingiz kunda har bir emizuvchi emizganidan voz kechadi. Har bir homilador homilasini tashlaydi. Odamlarni sarxush holda ko'rasan, holbuki ular sarxush emas, balki Allohning azobi shiddatlidir. Ba'zi odamlar ilmsiz holda Alloh haqida tortishadi va har qanday osiy shaytonga ergashadi. U haqida shunday yozilgan: kim unga ergashsa, uni adashtirmay qo'ymaydi
va uni qizigan olov azobi sari boshlaydi. Ey odamlar, agar o'lgandan keyin qayta tirilishdan shubhada bo'lsangiz, biz sizni tuproqdan, so'ngra bir nutfadan, so'ng bir alaqadan, so'ngra hosil bo'lgan va hosil bo'lmagan bir chaynov go'shtdan yaratdik. Sizga ochiq bayon etamiz. Biz istaganimizni belgilangan muddatgacha rahimlarda tutamiz. Keyin go'dak holida chiqaramiz. Keyin kuch-quvvat yoshiga yetkazamiz. Orangizda kimgadir o'lim beramiz. Kimdir hayotni eng tuban umrgacha, bilganidan keyin hech narsani bilmaydigan yoshgacha yashaydi. Yerni quruq va o'lik holda ko'rasan. Biz unga suv tushiramiz. U tebranadi va qo'poradi va barcha go'zal turlardan undirib o'stiradi. Ana shunday. Zero Alloh haqdir va o'liklarga uning o'zi hayot beradi. U barcha narsaga qodir. Qiyomat soati albatta kelgusidir va Alloh qabrdagilarni tiriltiradi. Bunga aslo shubha yo'q. Ba'zi odamlar Alloh haqida ilmsiz, yo'l ko'rsatuvchi kitobsiz holda tortishadi. Allohning yo'lidan adashtirish uchun bo'ynini buradi. Dunyoda unga rasvolik bor. Qiyomat kuni esa unga yonib turgan olov azobini tottiramiz. Bu o'z qo'ling bilan qilgan qilmishlaring tufayli. Alloh qullarga nohaqlik qilmaydi. Ba'zi odamlar Allohga bir chetda, yaroqsiz shaklda qullik qiladi. Agar unga yaxshilik yetsa, u bilan xotirjam bo'ladi. Agar unga fitna, ya'ni sinov yetsa, yuzi burishadi. Dunyoda ham, oxiratda ham boy beradi. Ochiq boy berish ana shudir. Allohdan o'zga na zarar, na foyda bera olmaydigan narsalarga duo qiladi. Uzoq adashuv ana shudir. Zarari foydasidan yaqin bo'lganlarga yolvoradi, chaqiradi. Qanchalar yomon yordamchi va qanchalar yomon hamroh. Iymon keltirib, solih amal qilganlarni Alloh ostidan anhorlar oqqan bog'-rog'larga kiritadi. Alloh o'z irodasini ro'yobga chiqaradi. Alloh unga dunyo va oxiratda yordam bera olmaydi deb o'ylayotgan kimdir bo'lsa, g'azabini ketkazish uchun bir sabab, ya'ni vosita bilan samoga uzaysin. So'ngra uzilsin-da, bu chorasi uning g'azabini ketkaza oladimi qarasin. Biz uni ana shunday ochiq so'zlar bilan bayon qilgan oyatlar holida nozil qildik. Alloh xohlaganiga yo'l ko'rsatadi. Iymon keltirganlar, yahudiylar, sobiylar, nasroniylar, majuslar va sherik qo'shganlar. Alloh qiyomat kuni ular o'rtasida hukm qiladi. Alloh barcha narsa ustida guvoh. Osmonlar va yerdagi barcha, quyosh, oy va yulduzlar, tog'u tosh va daraxtlar, hayvonot va ko'plagan odamlar Allohga sajda etishini, ya'ni to'liq bo'ysunishini ko'rmadingmi? Ammo odamlarning ko'pi uchun azob haqqi rost bo'ldi. Alloh kimni xor qilsa, uni mukarram qilguvchi yo'q. Alloh o'zi istaganini ro'yobga chiqaradi. Mana bular Rabbi haqida husumat qilgan ikki dushman.
Kofir bo'lganlar uchun olovdan kiyimlar kesiladi. Boshlari ustidan qaynoq suvlar quyiladi. U bilan qorinlari va terilari eritiladi. Ular uchun yana temir qamchilari bor. Har gal u yerdan u g'amdan chiqmoqchi bo'lganlarida unga qaytarishadi. Toting do'zax azobini. Iymon keltirib, solih amal qilganlarni Alloh ostidan anhorlar oqqan bog'-rog'larga kiritadi. U yerda oltin bilaguzuklar va injular taqadilar. U yerda ularning kiyimlari ipakdan. Ular eng pokiza so'zga va hamid, maqtovlarga loyiq zotning yo'liga yo'llanganlar. Kofir bo'lganlar va Allohning yo'lidan to'sganlar, barcha xalq uchun ibodat o'rni qilganimiz Masjidal Haromdan mahalliy xalqni va tashqaridan kelganlarni to'sganlar. Kim u yerda zulm ila haqni adashtirmoqchi bo'lsa, ularga alamli azobni torttiramiz. Mana Ibrohimga baytning o'rnini shunday hozirlaganmiz. Menga biror narsani sherik qo'shmaysiz va tavof qiluvchilar uchun, ruku va sajda qiluvchilar uchun baytimni pok tutasiz. Odamlar orasida haj bilan e'lon qil. Ular piyoda yoki uzoq yo'llardan horg'in tuyalar ustida senga kelsin. Hamda o'zlari uchun foydali narsalarni keltirsinlar. Ya'ni guvoh qilsinlar. Va ularga rizq qilib berilgan hayvonlar ustida ma'lum kunlarda Allohning nomini zikr qilsinlar. Ulardan o'zingiz ham yenglar. G'amga botgan muhtojga ham beringlar. So'ngra kirlardan poklansinlar. Atagan nazrlarini ado etsinlar va qadrli, oliy, eski uyni tavof etsinlar. Ana shunday. Kim Allohning shiorlarini, ya'ni nishonlarini ulug'lasa, hurmat qilsa, Rabbining huzurida o'zi uchun yaxshidir. Sizga oyatlarda o'qilganlardan boshqa barcha hayvonlar halol qilingan. O'sha iflos butlardan va yomon gaplardan uzoq turing. Alloh uchun haniflar, ya'ni Allohga sherik qo'shmaydiganlar bo'ling. Kimki Allohga sherik qo'shsa, u bamisoli samodan qulagan u uni qush tutib olgan yoki shamol uchirib uzoqqa sudrab ketayotgan kimsa kabidir. Kim Allohning shiorlarini, ya'ni nishonlarini ulug'lasa, hurmat qilsa, bu qalblarning taqvosidandir. Ularda siz uchun bir muddat foydalanish bor. So'ngra ular eski uyga olib boriladi. Biz har bir ummatga biror mansak, ya'ni qurbonlik ibodati tayin etdik, toki Alloh rizq qilib bergan hayvonlar ustida uning ismini zikr etsin. Ilohingiz yagona ilohdir. Unga taslim bo'ling. Bo'ysungan va mutavozi qullarga xush xabar bergin. Ularga Alloh eslatganda qalblari titraydi. O'zlariga yetgan musibatga sabr qiladilar. Salotni qoyim etadilar, ya'ni ko'rsatilgan yo'lga ergashadilar. Ya'ni biz bergan rizqlardan infoq qiladilar. Qurbonlik tuyalarini sizga Allohning shiorlaridan, ya'ni nishonlaridan qildik. Ularda siz uchun xayr bor. Ular old oyoqlari ustida saf
yonlari bilan yerga qulaganida ulardan yeb iching. Qanoat egalari hamda so'rovchi faqirlarni ham to'ydiring. Shukr qilishingiz uchun Alloh ularni sizga bo'ysundirib qo'ydi. Ularning go'shtlari ham Allohga yetib bormaydi. Qonlari ham, lekin unga sizdagi taqvo yetib boradi. Alloh ularni sizga bo'ysundirib qo'ydi, toki sizlarga to'g'ri yo'lni nasib etgani uchun uning buyukligini zikr etgaysiz. Yaxshilik qiluvchilarga xush xabar bergin. Alloh iymon keltirganlarni himoya qiladi. Alloh hech bir xoin va nonko'rni yaxshi ko'rmaydi. Urush ochilganlarga urushish izni berilgandir. Zero ularga zulm, nohaqlik qilingan. Alloh ularga yordam, g'alaba berishga qodir. Ularni o'z yurtlaridan nohaq chiqarishgan. Bunga yagona sabab Rabbimiz Alloh deyishlari edi. Agar Allohning ba'zi odamlar orqali daf etmaganida, Allohning nomi ko'p zikr etiladigan kalisalar, cherkovlar, sinagoglar va masjidlar yo'q qilingan bo'lardi. Allohga yordam berganlarga Alloh ham yordam beradi. Alloh qoviy, aziz, quvvatli ham g'olib. Agar ularga yer yuzida imkonlar bersak, salotni qoyim qiladilar, ya'ni ko'rsatilgan yo'lga ergashadilar. Zakotni ado etadilar, ya'ni uni pokiza tutadilar. Ya'ni ma'rufga buyuradilar. Allohga qullik qilishga chaqiradilar va munkardan qaytaradilar. Shirkdan qaytaradilar. Barcha ishlarning oqibati Allohgadir. Agar seni yolg'onchiga chiqarsalar, ulardan oldin Nuh qavmi ham, Od va Samud qavmi ham yolg'on sanaganlar. Ibrohim qavmi ham, Lut qavmi ham, Madyan qavmi ham Musoni ham yolg'onchiga chiqarishgan. Men kofirlarga muhlat berdim, so'ngra ularni ushladim. Mening inkorim qanday bo'ldi ekan? Qanchadan qancha zolim shaharlarni halok qildik. Shiftlari qulagan, ishlatilmas quduqlar va bezatilgan qasrlar qolib ketdi. Yer yuzida kezmadilarmi? O'ylaydigan qalblari bo'lib o'ylasinlar va eshitadigan quloqlari bo'lib tinglasinlar. Aslida ko'zlar ko'r emas, balki ko'ksilaridagi qalblar ko'r bo'lgan. Sendan azobni tezlatishni so'rashadi. Alloh va'dasini hech qachon buzmaydi. Rabbing nazdida bir kun sizning hisobingizdagi 1000 yil kabidir. Qanchadan qancha shaharlar zolim bo'lganida ularga muhlat berdim, keyin ushladim. Oxirgi qaytish menga. Sen ayt, ey odamlar, men sizni ochiq holda ogohlantiraman. Iymon keltirib, solih amal qilganlar uchun kechirim va mo'l rizq bor. Oyatlarimizni ojiz qoldirish, ularga to'sqinlik qilish uchun yugurib yelayotganlar esa jahannam ahlidir. Sendan oldin qachon nabiy yoki rasul yuborgan bo'lsak, u tamanni etganida shayton uning tamannisiga tashlagan. Lekin Alloh shaytonning tashlaganini nasx etadi, ya'ni nusxasini qayd etib qo'yadi. So'ngra o'z oyatlarini mustahkamlaydi. Alloh alim,
hakim, bilguvchi, hikmatli va hukm qiluvchi. Shaytonning tashlaganini faqatgina qalbida marazi borlar va qalbi qotganlar uchun fitna, sinov qilish uchun. Zolimlar faqat uzoq ayrilishdi. Ilm berilganlar buning Rabbingdan haq ekanini bilishi va unga ishonishi hamda dillari uni hurmat qilishi uchun Alloh iymon keltirganlarni to'g'ri yo'lga yo'llaydi. Kofir bo'lganlar to ularga qiyomat soati qo'qqisdan kelgunigacha yoki ularga tug'mas, ya'ni xayrsiz kunning azobi kelgunigacha bu haqdan shubhada qolaveradi. U kunda mulk, ya'ni egalik Allohningdir. Ular o'rtasida o'zi hukm qiladi. Iymon keltirib, solih amal qilganlar ne'mat to'la bog'-rog'larda. Kofir bo'lganlar hamda oyatlarimizni yolg'on sanaganlar uchun esa xorlovchi azob bor. Alloh yo'lida hijrat qilgan, so'ngra o'ldirilgan yoki vafot etganlarga esa Alloh o'zi eng yaxshi rizqlardan beradi. Alloh eng yaxshi rizq beruvchi. Ularni o'zlari rozi bo'ladigan maskanlarga kiritadi. Haqiqatan Alloh alim, halim, bilguvchi, muloyim muomala qilguvchi. Ana shunday. Kim o'ziga qilingan tajovuzning tengi bilan qaytarsa, so'ngra unga takror tajovuz qilinsa, Alloh unga yordam beradi. Albatta, Alloh afuv, rahim, kechirimli va rahimdildir. Ana shunday. Zero Alloh kechani kunduzga kiritadi, kunduzni kechaga. Zero Alloh Sami, basir, eshituvchi va ko'rguvchidir. Ana shunday. Alloh haqdir. Undan o'zga duo qilib chaqirayotganlari esa botil. Alloh Ali, Kabir, oli va ulug'dir. Alloh osmondan suv tushirib, yerni ko'kartirganini ko'rmadingmi? Albatta, Alloh latif, xobir, lutfi karami keng va barcha narsadan xabardor. Osmonlar va yerdagi barcha narsa uningdir. Alloh g'ani, hamid, boy, behojat va maqtovga loyiq. Alloh yerdagi barcha narsani o'z amri bilan dengizda suzgan kemalarni sizga bo'ysundirib berganini ko'rmadingmi? Yerga qulamasligi uchun samoni tutib turadi. U faqat uning izni bilan qulaydi. Alloh insonlarga nisbatan rauf, rahim, shafqatli va rahimdildir. Sizga hayot bergan, keyin sizga o'lim beradigan, keyin yana hayotga qaytaradigan uning o'zidir. Haqiqatan inson o'ta nonko'r. Biz har bir ummatga amal qiladigan mansak, ya'ni ibodat usuli qilib berganmiz. Bu haqda sen bilan tortishmasinlar. Sen faqat Rabbingga chaqir, zero sen to'g'ri yo'ldasan. Agar sen bilan tortishsalar, sen ayt, Alloh qilayotgan ishlaringizni juda yaxshi biladi. Alloh qiyomat kuni orangizdagi ixtiloflar haqida o'zi hukm qiladi. Bilmasmiding? Alloh osmonlar va yerdagi barcha narsani biladi-ku. Bularning barchasi kitobda, qonunga ko'ra
Bu Alloh uchun oson. Allohdan o'zgalarga qullik, xizmat qilmoqdalar. Holbuki ular haqida biron hujjat nozil qilmagan. Ular haqida hech qanday ma'lumotga ham ega emaslar. Bunday zolimlar uchun hech qanday yordamchi yo'q. Ularga ochiq bayon etilgan oyatlarimiz o'qilsa, kofir bo'lganlarning siymolarida munkar, ya'ni norozilikni ko'rasan. Ularga oyatlarimizni o'qiganlarga salkam hujum qiladilar. Sen ayt, sizlarga bundan-da yomonroq xabarni aytaymi? Alloh kofirlarga va'da qilgan olov qanchalar ayanchli oqibat. Ey odamlar, sizlarga bir misol keltirildi, quloq soling. Allohdan o'zga duo qilayotganlaringiz barchasi jamlansa ham bir chivin yaratishga ham qodir emas. Agar chivin ulardan biron nimani olib qo'ysa, uni qutqarishga ham qodir emas. So'ragan ham, so'ralgan ham bundan ojiz. Ular Allohni Allohga loyiq qadrlamadilar. Alloh qoviy, aziz, quvvatli va barchadan ustun. Alloh malaklardan, ya'ni kuch va ilm egalaridan, oddiy odamlardan rasullar tanladi. Alloh sami va basir, eshituvchi va ko'rguvchidir. Ularning oldinga taqdim etganini, ya'ni oshkorini ham, ortda qoldirganini, ya'ni yashirganini ham biladi. Barcha ishlar Allohga qaytariladi. Ey iymon keltirganlar, najot topmoq, ya'ni murodga yetmoq uchun ruku qiling, ya'ni buyruqqa bo'ysuning, sajda qiling, ya'ni to'liq taslim bo'ling. Rabbingizga qullik, xizmat qiling va xayr amallarni qiling. Alloh yo'lida haqiqiy jihod ila jiddu jahd qiling. U sizlarni tanlab oldi va bu dinda sizlarga tanglik qilmadi. Otangiz Ibrohimning millati dinida, u sizlarni bu kitobda ham, bundan oldin ham muslimlar, ya'ni taslim bo'lganlar, tinchlik o'rnatuvchilar deb nomlagan. Toki rasul sizlarga guvoh bo'lsin, sizlar ham odamlarga guvoh bo'ling. Salotni qoyim qiling, ya'ni ko'rsatilgan yo'lga ergashing. Zakotni ado eting, ya'ni uni pokiza tuting. Allohni mahkam tuting. U sizning mavloyingiz, madadkoringiz. Qanchalar yaxshi mavlo, qanchalar yaxshi nusrat, yordam beruvchi.